Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Qani mороженое olding? Hmm. Bugun вообще sochlarim, mochlarim вообще boshqacha bo'lib ketdi. Xuddi charchaganimda endi tushunmadim man. Sizchi? G'alati, man bugun вообще charchadim. Ishdan chiqqan odam nima bo'ladi? Charchamaydimi? Bo'lsin, Najma opa. Конечно, charchadim mana. Endi dam olishga haqqimiz bor shekilli. Мороженое, shashlik. Aytishadi, ishlagan tishli dedi. Nima deydi? Ishlagan tishli dedi. Oldingi odamlar. Wow. Kimi tishlar ekan, kimi kimi tishlar ekan. Sizmi mani mazlummi? Ishlagan tishli deydi. O o'zbeklar anaqa. Qadimdagi odamlar bor. Halol mehnatni anaqasi yaxshi bo'ladi-da, nima deydi? Ovqat shirin bo'ladi. Chiqinglar, mana shunaqa havoda o'tiringlar, mazza qilib, мороженое yeb, o'ylanib, qaranglar, odamlar bor, kafe zo'r, ochiq havo, Tepadan yomg'ir yog'yapti. Shashliklar hidi kelyapti. Yomg'ir yog'yapti tepadan. Yo'q, qanaqa zo'nchik o'zi. Muxlislarimizga bir narsa deb yuboring, Najma opa. Kelinglar, birga mороженое yeymiz o'rtoqlar. Ishdan chiqdik, charchadik, rost aytsam bor. Issiq, ichim yonib ketdi, shunday bor. Pardaga ham kelmadinglar, telefon ham qilmadinglar. Kelamiz, vaqtida bo'lmagan bo'lsa kerak, podpischiklarimizga. Kelishadi. Sharoitiga qarab kelishadi. Kutamiz. Kechagina hayit o'tdi, endi kelishadi. Hayitinglarni yaxshi o'tkazib oldinglarmi? Mehmoninglarni kutib oldinglarmi? Men xursandman. Hammanglar yaxshi bo'lsanglar, sog' bo'lsanglar, biz xursandmiz. Inson, men butun kun ishonasizlarmi, ishonmaysizlarmi? Uyga borib, tikuvchilarni orqasidan poyladim. Normalniy, ровный tiksin deb. Qarasangiz u yoqqa borasiz, qarasangiz bu yoqqa borasiz. Xullas, ish mana bundoq, vaqt yo'q hech narsaga. Sizlar bilan gaplashib ko'rib turganimizga xursandmiz, Allohga shukr. Boringlarga shukur sizlarni. Albatta. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Kommentariylar uchun rahmat. Sog' bo'linglar.